Hammamiz o'tirib olamiz, yigitlar. Bularda malibular bor. Malibuni ruliga ushlab shunday o'tirib oladi. Shunda yo'q malibu. Bizda bor xolos, bosh ko'tarib maqtov. Ko'tar boshni. Malibu bo'lgandan keyin nima qilamiz? Malibu bo'lgandan keyin sekin Malibularda haydaymiz endi. Mashinaga o'tib qo'yinglar, mashinaga. Gaz bosib qo'yinglarchi. Endi keting, Malibularda haydaymiz, yigitlar. Ha! Keting, haydaymiz. Yashasin, ha! Shuni. Va bitta qo'lda oynadan chiqarib olib, bitta qo'lda oynadan chiqarib olib, qani? Yashasin, qani? Hey, ha, yo'lda ketib tursang, o'ng tarafimizda bitta chiroyli qiz ketyapti. Hali qizga qarab bir jilmayib qo'yinglar, kulib qo'yamiz, kulib. Qo'lga bir oyoq qo'yinglar, qo'lga bir oyoq qo'yinglar. Haydaymiz endi, qani? Yashasin. Tormoz bos, to'xtaymiz. Uyga keldik. Uyga kelsak, ayamiz, dadamiz hamma to'yga ketgan. O, qarindoshimiznikida to'y bo'lyapti. Uyda sigirlar bor. O, sigirlar bola yotibdi. Endi nima qilamiz? Molni solib qo'yishimiz kerak. Sekin molni silinglar endi. Sekin molni silab, sekin faqat tagiga olib boring. Faqat tagiga olib borib, sigirlarni sog'ishni boshlaymiz, yigitlar. Qani, sigirlarni sog'amiz. Ya, sog'amiz sigirlarni. Ha! Sog'amiz. Bo'lyapti, sigirda sut qolmadi. Shaqqan sutimiz achib qolmasligi uchun baqirma bilan sutdan ichib olinglar. Ana. Yo'q. To'g'ri. Bravo. Olibjonlar, qani? Ah, masalani yumshoqqina devorlarga sekin o'rnashib yotib olamiz. Dostonbek. Qayda? Ey, Xudoyimiz. Mana bu yigit turadi. Hozir yoqmay turib, lazzat qaysiga yoqmayapsan? Yo'q, pulga deb yoqmay tur. Yoqmayapti. Ha, mana bu studiyada hozir Gonkongga borib yechinadi, kimlar? Mana bu studiyada hozir to'g'ri Hindistonga boradi. Hindistonga borib, prezidentini olib keladi. Mana shu Fayzobodga hozir prezidentini olib keladi. O'shani ikkalasini o'rtasida raqsga tushadi. Ko'ramizmi? Ha, ko'ramizmi? Ya, ko'ramiz deganlarda bitta qarshi bo'lsa. Hey, O'tdan bo'lyapsizlarmi? Xursand qilyapti. Shuncha odamni xursand qilgan bo'lsak, shuncha odam mana bir xursand qilib qo'ysalaring endi. Rahmat, oho. Qarshi.